Hurmatli do'stlarimizga, Captiva'larimizga prezentatsiyasini boshlab yubordik. Mokri bilan qora. Farqi nima? Bu premier komplektatsiyasi, bu oddiyroq, luki yo'q. Bu premierda 298 million bo'ladi. Bu 330, ha? Так, 330 million premier komplektatsiyasi. Dubaydan hozir olib kelayotgan, sotayotganlardan ancha farq qiladi. Navoruchniy qilingan, haqiqatan menga yoqdi. 1.5 turbina. Nimani eslatyapti? Hyundai'larga o'xshagan uje linzalari, tumanka, diski. Salon ichi ham juda ham zo'r ekan, orqa qismi chiroyli ishlangan. Qaranglar. Yubkalari juda ham zo'r chiqqan. I davayte salon ichini sizlarga azina ko'rsatamiz. Panorama yuklari bilan tashkil topgan. Monitor, karaoke передача, parking. Ha? Karaoke radiatori, mana variator. Karaoke variator ekan. Qoyil, qoyil. Mana bo'lar ekan, arzonroq bo'lsa ham. Shunaqa Captiva'lar chiqarish.